Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, kanalimiz obunachilari. Ushbu video darsligimizning mavzusi qon aylanish sistemasi a'zolarining anatomiyasi va fiziologiyasiga oid bo'ladi. Ma'ruzachi Qurbonali Erkayev. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Qon aylanish sistemasi a'zolarini markaziy a'zo hisoblangan yurak va qon tomirlar tashkil etadi. Yurakning joylashgan o'rni topografiyasiga e'tibor beradigan bo'lsak, demek tanamızın orta kısmından çizip utkazadigan bolsak, demek bu yerde yürek kokrak kafası da, koks oralığı da, koprak kısmı çap tamanda joylaşken boladı. Yürekning oldingi ve orka tamanda, oldi tamandan tuz suyagi, orka tamandan umurtkalar, paski tamandan diyafragma muskulu çigaralap turadı. Yon devorlarını ise upkalarımız çigaralap turadı. Demek yürek mana shu sohada joylashgan bo'ladi. Yürekning ko'proq qismi chap tomonda joylashganligi uchun chap o'pkamiz biroz kichikroq bo'ladi. Chunki yürekning chap tomonda joylashganligi hisobiga chap o'pka tomonda yürek botiqligi hosil bo'lgan. Demek bu yerda ham yürekning topografik tuzilishi ko'rsatilmoqda. Mana yürekning demek yon tomondan o'pkalarimiz paski tomondan ise diyafragma muskuli chegaralab turibdi, orqa tomondan ise umurtqa pog'onasi suyaklari bilan chegaralangan. Yurakning massasiga e'tibor beradigan bo'lsak, erkaklarda biroz kattaroq 220-300 gram tashkil etadi, ayollarda ise erkaklarga nisbatan kichikroq 180-220 gramlarni tashkil etadi. Demak, yurakning tuzilishini o'rganish uchun biz yurakdan o'sha kesim o'tkazishimiz kerak va yurak devorining qavatlarini ko'ramiz. Yurak devorining qavatlariga e'tibor beradigan bo'lsak, bu 3ta qavatdan tashkil topgan. Birinchi qavat perikard deb ataladi. Ikkinchi qavat miokard deb ataladi. Uchinchi qavat endokard deb ataladi. Ya'ni bu yurakning 3ta devori. Perikardning o'zi 2ta qavatdan tashkil topgan. Bular tashqi va ichki perikard varaqlari. Tashqi perikard varag'i parital varaq deb ataladi va ko'krak qafasining devoriga yopishgan holatda joylashadi. Ichki qavatda esa bu epikard deyiladi, visceral perikard ham deb ataymiz. Bu yurakning o'rta miokard qafasidagi mushaklar bilan yopishib ketgan. Bu o'sha ichki va tashqi perikardning oralig'ida perikard bo'shlig'i bo'ladi. Perikard bo'shlig'ida biroz miqdorda suyuqlik bo'ladi. Havo ham juda kam bo'ladi. Bu yerda manfiy bosim bo'ladi. Mana shu manfiy bosimning hisobiga yurakning ishqalanish kuchi va kamaygan holatda bo'ladi. Ya'ni yurak mushaklari bemalol qisqarib, kengayadi. O'rta qavati miokard qavati deb ataladi. Miokard qavati bu yurak mushaklaridan tashkil topgan qavat hisoblanadi. Mushaklar yurak mushaklari to'rsimon juda ham tez va baqvat qisqarish kuchiga ega bo'lgan mushaklardir. Endokard bu ichki qavat hisoblanib, bu epiteliy to'qimasidan tashkil topgan. Yurakda klapanlar deb ataluvchi tuzilmalar mavjud. Klapanlarning vazifasi qonni bir tomonga harakatini ta'minlash. Ya'ni bo'lmachadan o'tgan qon, ya'ni bo'lmachadan qorinchaga o'tgan qon hech qachon qorinchadan bo'lmachaga qaytmaydi. Yoki arteriyaga chiqqan qon yana yurakning qorinchasiga qaytib tushmaydi. Buni klapanlar ta'minlab beradi. Yurakda 4ta klapan mavjud va biz bu klapanlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi klapanimiz 3 tabaqali klapan. Bu klapanning joylashgan o'rniga e'tibor beramiz. Yurakning o'ng bo'lmachasi va o'ng qorinchasining o'rtasida. Ya'ni mana shu yerda joylashgan klapan bu 3 tabaqali klapan deb ataladi. Navbatdagi klapan 2 tabaqali klapandir. Bu klapanning joylashgan o'rni yurakning chap bo'lmasi va chap qorinchasining oralig'ida joylashgan klapan. Ya'ni mana shu sohada 2 tabaqali klapan joylashgan. Keyingi klapanimiz yarim oysimon klapan deb ataladi. Bu klapan yurakning o'ng qorinchasi va o'pka arteriyasining o'rtasida joylashgan klapan. Ya'ni mana shu sohada joylashgan.
to'rtinchi klapan bu chap qorincha bilan, ya'ni mana shu chap qorincha bilan aorta qon tomirining orasida joylashgan bu klapan ikkinchi yarim oysimon klapanimizdir. Demak, yurakda mana shunday to'rtta klapan mavjud. Demak, bu yerda ham klapanlarni ko'rishimiz mumkin. Mana ikkita tavaqali klapan shu chap bo'lma bilan chap qorincha orasida joylashgan. Bu klapan mana ikkita tavaqadan tashkil topgan. Yoki uch tavaqali klapan bu o'ng bo'lma o'ng qorinch o'rtasida joylashgan va yarim oysimon klapanimiz. Bularni biz chap qorincha bilan aorta o'rtasida joylashgan aortal yarim oysimon klapan deymiz. O'ng qorincha bilan o'pka arteriyasining o'rtasida joylashgan, ya'ni mana shu sohadagi klapanni o'pka arteriyasining klapani deb ataymiz. Mana yana bu yerda ham klapanlar ko'rsatilgan. Demak, 3 tavaqali klapanimiz, yarim 2 tavaqali klapanimiz va yarim oysimon klapanlarimiz. Demak, bu klapanlar vazifasini boya aytib o'tganimizdek, qonni bir tomonlama harakatini ta'minlashdir. Bo'lmacha va qorinchalarning qisqarishi bu sistola deb ataladi. Kengayishi esa diastola deyiladi. Demak, yurakning ishiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda ko'rib turganingizdek, o'ng bo'lmacha, bu yerda chap bo'lmacha kengaygan holatda. Ya'ni bo'lmachalar diastola holatida va tabaqali klapanlar yopiq. Ya'ni bu yerda 2 tavaqali klapanimiz bor. 3 tavaqali klapanimiz ham yopiq holatda bo'ladi. Bo'lmachalarning kengayishi diastola holatida. Keyin esa bo'lmachalar qisqaradi. Ya'ni bo'lmachalar sistola holatida bo'ladi va tabaqali klapanlar ochiq bo'ladi. Chunki o'ng bo'lmachadagi qon o'ng qorinchaga o'tadi, bu yerda 3 tavaqali klapan ochiq. Chap bo'lmachadagi qon esa chap qorinchaga o'tadi. Bu yerda bo'lmachalar qisqarmoqda, qorinchalar kengaymoqda. Tabaqali klapanlar esa ochiq. Yarim oysimon klapanlarimiz mana yopiq holatda turibdi, chunki qorinchalar kengayapti. Shuning hisobiga yopiq. Keyingi holatga e'tibor beramiz. Bu yerda endi qorinchalar qisqarishi, ya'ni sistolani kuzatyapmiz. Qorinchalar qisqarganligi uchun qon aortaga va mana o'pka arteriyasiga chiqyapti. Shuning uchun ham yarim oysimon klapanlarimiz ochiq, tabaqali klapanlar esa yopiq holatda bo'ladi. Chunki tabaqali klapan ochiq bo'lsa, qorinchalar qisqarganda qon yana qaytib bo'lmachaga chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun tabaqali klapanlar yopiq bo'ladi. 3 tavaqali klapan bu yerda, 2 tavaqali klapan mana bu yerda yopiq. Yarim oysimon klapanlarimiz esa ochiq, chunki qorinchalar qisqarganda qon o'pka arteriyasi va aortaga chiqadi. Demak, yurakning mana shu birta qisqarib, qonni chiqarib berishi bu yurakning ish sikli deb ataladi. Yurak ish sikli o'rtacha 0,8 sekund davom etadi. Qanday tomirlarimiz mavjud? Yurakdan chiquvchi har qanday tomirni biz arteriya tomiri deb ataymiz. Yurakka borib quyiluvchi tomirlarni esa vena tomirlari deb ataymiz. A'zo va to'qimalarda joylashgan, juda ham kichik bo'lgan tomirlar esa kapillyardir. Kapillyarda asosiy moddalar almashinuvi jarayoni amalga oshadi. Chunki ular juda ham kichik va qon sekin harakatlanadi. Shuning uchun moddalar almashinuvi asosan kapillyar qon tomirlarida amalga oshadi. Demak, tomirlarning tuzilishi, devoriga e'tibor beradigan bo'lsak, masalan arteriya. Biz arteriyani kesim o'tkazib ko'radigan bo'lsak, 3-4 qavatini ko'ramiz. Ichki, o'rta va tashqi qavatlar. Demak, tashqi qavati bu biriktiruvchi to'qimadan elastik tolalardan tashkil topgan. O'rta qavat esa elastik tolalar va silliq tolali muskul hujayralaridan tashkil topgan. Silliq tolali muskuldan tashkil topganligi uchun demak, tomirlarning qisqarishi bizaga bog'liq bo'lmaydi, ya'ni bizaga ixtiyorimizga bog'liq emas. Eng ichki qavat esa bu epitelik to'qimasidan tashkil topgan qavat, endoteliy qavati hisoblanadi. Arteriyalarning devori ancha qalin, chunki qon bosimi yuqori bo'lganligi uchun. Vena devorlari esa bosim past bo'lganligi uchun arteriyaga nisbatan biroz yuqoriroq bo'ladi va ba'zi bir yirik venalarimizda klapanlar mavjud. Chunki ular qonni yurak tomonga haydab beradi. Bu yerda klapanlar yordamchi vazifasini bajaradi. Kapillyar qon tomirlari soch tolasidan 50 martagacha ingichka. Ularning devoriga e'tibor beradigan bo'lsak,
bir qavat epiteli hujayralardan tashkil topgan bo'ladi. Demak, devori bir qavat hujayralardan iborat. Kapillar qon tomirlarimizning devori. Odam tanasida ikkita qon aylanish doirasi mavjud. Bular katta qon aylanish doirasi va kichik qon aylanish doirasidir. Demak, katta qon aylanish doirasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yurakning chap qorinchasidan boshlanadi. Chap qorincha qisqarganda qon aorta qon tomiriga chiqadi va aorta qon tomiri bo'ylab butun tanadagi a'zo va to'qimalarga qon tarqaladi. Va bu aorta arteriya tomirlariga, arteriyalar mayda arteriyolarga, ular esa kapillarga tarmoqlanadi. Kapillar qon tomirlar esa o'sha moddalar almashinuvi jarayonini amalga oshiradi. Tanamizdagi moddalar almashinuvi mana shu kapillar bilan bog'liq. Keyin kapillarning yig'ilishidan esa qo'shilishdan venulalar va venalar paydo bo'ladi va barcha mayda venalarning qo'shilishidan ikkita yirik vena paydo bo'ladi. Bular pastki kavak vena va yuqorgi kavak vena. Va mana shu ikkita kavak venalardagi qon yurakning o'ng bo'lmachasiga kelib quyiladi. Va mana shu bilan o'ng bo'lmachada katta qon aylanish doirasi o'z nihoyasiga yetadi. Katta qon aylanish doirasining deyilishiga sabab chunki butun tanadagi moddalar almashinuvi mana shu qon aylanish sistemasi bilan, ya'ni katta qon aylanish sistemasi bilan bog'liq bo'ladi. Demak, katta qon aylanish sistemasi chap qorinchadan boshlandi va o'ng bo'lmachada o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi qon aylanish doirasi bu kichik qon aylanish doirasidir. Bu qon aylanish doirasi yurakning o'ng qorinchasidan boshlanadi. O'ng qorincha qisqarganda qon ikkita o'pka arteriyasiga chiqadi va ikkita o'pka arteriyasi o'pkalarga borib tarmoqlanib kapillarni hosil qiladi. Bu yerda gazlar almashinuvi amalga oshadi. O'pka kapillarlari yana yig'iladi-dagi o'pka venasini hosil qiladi. O'pka venasida kislorodga to'yingan qon yurakning chap bo'lmasasiga kelib quyiladi. Demak, kichik qon aylanish doirasining deyilishiga sabab bu faqat organizmni kislorod bilan ehtiyojini qondirish uchun o'pkadagi gazlar almashinuvini amalga oshiradi. Kichik qon aylanish sistemasi faqatgina odam tug'ilganda ishlay boshlaydi, katta qon aylanish sistemasi embrional davrda ham ishlaydi. Kichik qon aylanish sistemasi yurakning o'ng qorinchasidan boshlanadi va chap bo'lmachada o'z nihoyasiga yetadi. Demak, qon aylanish doiralari mana shu tartibda inson tanasidagi qonning harakatini ta'minlab turadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Agar sizga darslarimiz manzur kelayotgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang va kanalimizga obuna bo'ling. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling.